Hurmatli obunachilarim, mana bu bongoni ko'rishdan oldin o'tirib olasiz. Bunaqa bongoni hali ko'rmagansiz. Yiqilib tushasiz bu bongoni ko'rib. Tayyormisiz? Kia Bongo 2025-yil eng full avtomat plus samospal yaqin 2 tonna 3 tonna yukni ko'tarib berish xususiyatga ega. Zavodskoy koreyskiy manipulyatorlar, silindrlar o'rnatilgan. Maxsus pultida ko'tariladi. Nima deydi o'rtoqlar? Mana buni Bongo desa bo'ladi. Mashinamiz atiga 7000 km Janubiy Koreyada yurgan. Qimmat bizda sotuvda bo'lgan $850 diskalarda. Buni qarang, kamiga bejli rang, trenddagi rangda. Mana ko'rishingiz mumkin, koreyskiy yozuvlarda. Silindr bir emas, ikkita silindr bilan jihozlangan. Orqa balonlari texnik holatda a'lo darajada. Buni kars egasi aytishicha, salondan olib chiqib, yaqin $4000 ga mana bu qurilmani o'rnattirgan. Ko'pchilikga qiziq bo'lgan yana bir foydali ma'lumot, videoni yaqinroq oling. Mana bu yerdan suv oqyapti. Bu suv nima? Mana bu glyushitr ichida issiq sovuqda kondensat hisobiga suv to'planadi. Maxsus teshigi bor tagida. Glyushitr chirinmasligi uchun zavod tomonidan teshib qo'yilgan. Suv mana shu yerdan chiqib ketadi. Bu o'z-o'zidan glyushitrni uzoq yil xizmat qilishiga yordam beradi. Ko'ryapsiz, mashina hisobda yangi. Hurmatli obunachilarim, mana bu eng full top komplektatsiyasi mana shu bo'ladi. Cruise control, klimat kontrol, monitor, registrator, полосодержатель, аварийное торможение, обогрев, обдув, yo'q narsani o'zi yo'q bilasiz. Mana bu pult orqali orqa bortni tushirib chiqarishingiz mumkin. Juda ham mana qalin va og'ir pult bilan jihozlangan. Shu yerga alohida like bosib qo'yasiz. Endi bu mashinamizni narxi ko'pchilikga qiziq. Bilasiz, buni 7000 yurgan 2025lar o'rtacha 35000 atrofida. Bunda yaqin $4000 qurilmasi bor. Shunaqa foydali qurilma bilan jihozlangan Bongo'imizning narxi 7800. Oz-moz kami bor. Faqat naqdga sotiladi. Mayli, oz-moz yetmasa variant ham kelishsa bo'ladi. Bu qurilmani o'zimizda yasash o'rtacha $2000 ga tushadi. Mana zavodskoy koreyskiy samospal Kia Bongo zavodskoy propan eng fulli. Bu mashinamiz kimga qiziq bo'lsa, video pastdagi telefon raqamga murojaat qiling. Nima deysiz? Mashina puliga arziydimi? Mana bu qurilma o'zi kerakli narsami? Shu haqida fikr mulohazalarni kommentariyada qoldiring. Like bosib, barcha tanishlarga bu videoni ulashib qo'ying.